Assalomu alaykum hurmatli ustozlar. Sizlarni kirib kelayotgan 1-oktyabr kunidagi ustoz va murabbiylar kuni bilan tabriklab qolaman. Har doim talabalar ardoqda bo'ling. Ustoz mehri otadan ulug' deydilar. Har sizi gavhardan qutlug' deydilar. Osmoniy sizlarga yo'q mening dodim, sizda ta'zimdaman, aziz ustoz. День учителя сегодня. Отмечает вся страна. Рады будет и довольны, пускай все учителя. Азалдан устозны улуглар халкым. Уларге эзгулик тиламо хаккым. Бунчалар буюксыз, бунчалар зуко. Умрингиз мөчсе етмайды ақлым. Chers professeurs, je voudrais profiter de cette occasion pour vous féliciter du fond du cœur pour la fête du professeur. Soyez toujours à l'honneur des étudiants. Ey aziz muallim, ta'rifingizni. Ta'riflash bizlarga kelmaydi oson. Bir so'z aytayin sizga mos qilib. Sizdirsiz dunyoda eng aziz inson. Umringiz ildizdek uzun. Qadringiz darajadek yuqori. Muhabbatingiz formadek kuchli. Do'stlaringiz sonlardek ko'p bo'lsin. Aziz ustozim, sizga nisbatan bo'lgan. Kichik baxtlar. Aziz ustozim, sizga minnatdorman.